assalomu alaykum taom uz kanalimizga xush kelibsizlar e, Men bugun um, guruchli ham vitaminlarga boy mazali e, botirin, salat tayyorladim buni albatta retseptini yozib olish esdan chiqmasin mana endi birinchi bo'lib sallig'imiz, 4 dona bodring свежий bodringni kubik shaklida to'rg'a olamiz maydaroq qilib kam harjhkina salat bu salat va albatta hammaga yoqadigan ko'ngilga de, tegmaydigan salat ovqat o'rnida ham o'tadigan salat shuning uchun hammaga tavsiya qilaman vitaminlarga boy mana ko'rinishini ko'rdilaring judayam maydaroq qilib kubik shaklida mana to'rt dona bodringimiz to'rg'ab olamiz mana to'rt yuzgina to'rt yuz gramm go'shtni suvda qaynatib yaxshilab e, ikki soat davomida pishirib oldik yumshatib mana endi buni parra parra qilib to'rg'ab buni ham xuddi shu holda kubik shaklida shakli ham razmeri ham bir xil chiqsa yana ham chiroyliroq ko'rinish beradi shuning uchun kubik shaklida to'rg'ab olamiz maydaroq qilib iloji boricha xohlasanglar mol go'shtini o'rniga tog'u go'shti ham qo'shishlaring mumkin lekin mazasida farq bo'ladi shuning uchun men albatta mol go'shtida tayyorladim bunga tayyor pishirib tayyorlab bo'lgan guruchim ham bor pishirayotganimni ko'rsatishga ulgurmadim mana go'shimiz ham tayyor qilib to'rg'abb oldik 4 dona suvda qaynatilgan tuxumni ham xuddi shu shaklda to'rg'ab tayyorlab olamiz juda judayam tez va oson tayyor bo'ladi ovqat o'rnida o'tadi deganim mana tuxum go'sht guruch hamma yo'q masalliqlar ichida bor bemalol tushlikka tayyorlasalarin ham bo'laveradi lekin albatta mehmonbop salat bu mana tuxumimiz ham tayyor to'rg'ab oldik mana guruchimizni qovurib suvda pishirib olganmiz Makka makkajo'xori tayyor konservalangandan mana tayyor bo'ldi Masalliqlarimiz to'rg'ib tayyorlab oldik birinchi bo'lib bodringimizni mana idishimizga bir tekisda yoyib olamiz ustidan tuxumni solib olamiz buni ham xuddi shu holda yoyib makka jo'xorini ham solib olamiz mana endi guruchimizni ham yoyib olamiz hmm. yetarli miqdorda masalliqqa qarab solamiz guruchni ko'p soliormaymiz yoqimsiz bo'lib qolishi mumkin shuning uchun o'rtacha me'yorda guruch soldim mana go'shtimizni ham sovvuramiz oxirida mana endi bunga mayonezimizni quyib chiqamiz unga tuz solishimiz shart emas chunki go'shtimizni qaynatayotib ham tuz solganman guruchimizni pishirayotib ham tuz solganman mayonezimiz ham o'zini tabiga ko'ra tuzi bor ma'lum miqdorda shuning uchun tuz solishimiz shart emas mazasi juda yam yoqimli va mazali bo'ladi mana endi buni yaxshilab aralashtirib tayyorlab olamiz salatimiz tayyor bo'ldi xohlasanglar buni oddiy holda solishlaring mumkin Men ozgina qolib chiqarib soldim Juda ham mazali tayyor bo'ldi albatta tavsiya qilaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringga yoqimli ishtaha